Akalar 23-iyun 2026-yil Nishon tuman birinchi sovxoz mol bozoridamiz. O'zimiz savdo bo'lyapti ekan. Nech pul so'rabsiz aka? 2650 so'm akam so'rabdilar. 2650 so'm. Ega nech pul deyapting ega? Siz nima deyapsiz aka? 3 milliondan 100 mingni o'tib beraman sizga dedi. Deb pul keldi, bor yetib topaman dedi. Ega 2.9 ming deyapti. O'tamiz aka aka. O'tyapti. 2650 so'rayman sizmi? Ha. 2650 so'm so'ralyapti. Bugunlab berang aka. Ketak matbuot aka. Kelishtirib bering aka. Berang aka. Ya beraman. Chiqas aka, hali xudo xolasa aka. Men borsa beraman. Haydi. 27 ham so'radilar. Bermayapti. 700 ming so'm chiqdi ham. O'lmasin dedim aka. Yo'q, nima dedim aka? Kuzatib boringlar. Mumkin bo'lsa yaxshi videolar qo'yishga harakat qilamiz.